Siz bo'lmasangiz dunyo chiroyi nol. Husningizga husn qo'shar qoshi hilol. Mehringizdan hayronman qolaman lol. Mehrdan yaralganmisiz ayting. Erta turib juda ham kech uxlaysiz. O'zingiz qolib bizlarni o'ylaysiz. Farishtamisiz yoki insonmisiz? Mehrdan yaralganmisiz ayting. Ishdan charchab kelsak bizga malhamsiz. Söksak ham, ursak ham, o'shingiz hamsiz. Juda qattiq xo'rlasak ham, beg'amsiz, mehrdan yaralganmisiz, ayting. Gullarday nozik va toshday qattiqsiz, birgina shirin so'zlarga intiqsiz. Bahorda salqin va qishda illiqsiz, mehrdan yaralganmisiz, ayting. Sizlar uyimizning fayzi zinati, sizlar umrimizning qarzi qimmati. Mehnatlarida yo'qdir hech minnati. Mehrdan yaralganmisiz ayting. Qorong'u zulmat osmon bo'lsak oysiz, shirin so'zlarga bizdan juda boysiz. Eng zo'r oromgoh dam oluvchi joysiz. Mehrdan yaralganmisiz ayting. Atirgul g'unchasi labingiz sizni, osmon qalbiday kin qalbingiz sizni. Faqat mehringizdir aybingiz sizni. Mehrdan yaralganmisiz ayting. Açık çöyler damlovchi dasyorimiz. Kayfiyatimiz yoqda dost yorimiz. Axir sizku boyligimiz borimiz. Mehrdan yaralganmisiz ayting. Bir umr shirin so'zlarimiz kutib kelmay qolsak yostiqlaringiz quchib. Yarim tunda keldimikan deb chuchib. Mehrdan yaralganmisiz ayting. Dard kelsa boshimizga parvonasiz. Bizdan da ancha ko'p siz vayronasiz. Qayerdan dard keldi deb hayronasiz, mehrdan yaralganmisiz ayting. Qalbingizda dard ko'p, lekin kulasiz. Har kuni to'lin oy bo'lib to'lasiz. Yuzimizga qarashga uyalasiz, mehrdan yaralganmisiz ayting. Bilmayin nohaq xo'rlasak kechiring, dilimizga mehringizni ko'chiring. Iloyim jannatda gulday ochiling, mehrdan yaralganmisiz ayting.